Hozir uyda, bu uyda ko'ribdi, наложение qo'yib yuboramiz ustiga. Nasiya savdoga ham berilar ekan. Ko'rib turibsizlar, uyimiz 100% pishiq ishda bo'lgan hamda liftli, hamma yo'g'i joyida. Oldini полный arka fon qilingan. Nasiya savdo naqd pulga ham beriladi. Farg'ona shahar, 62 kvadratdan 108 kvadratgacha, 2 xonalidan 4 xonaligacha, ikkinchi, uchinchi, любой etajdan uylarimiz bor. Foydalanishga topshirildi uy, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Mana Farg'ona shahar, Кольцевой, chap tomonda Davr saroy to'yxonani hisobda to'g'risida. Farg'ona shahar markazi Кольцевой dan mana shunaqa premium klassdagi uy zarur. Manga mana shunaqa zo'r bo'lsin, fasadlari утеплить bo'lgan, ko'rinishi zo'r bo'lsin deydiganlar uchun chiroyli variantimiz. Soqa bo'lsa bo'ldi, брат. Buni qarang, uyda o'zingiz ham maza qilib yuborasizlar, mana shunaqa uyda yashagingiz keladi. Aytganimizdek, liftli дом. Hozir bitta o'zlaring ko'rib baho berishlari mumkin. Hozir chiqamiz. Bo'ladi.